Tanimadim, kim edi bu? Ada, qiz nima? Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Siz rostayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim, mani o'zim oilam bor, san buning bilan yashaysan, yashi o'lgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A ko'rish gaplashib ekanmi? Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilaman senga. Ada? Allo, Eshitaman, ha, gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, man ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh lolazor.